Assalomu alaykum, qadrli do'stlar, qadrli Chorvaga barak kanali obunachilari, qo'zi ishqibozlari. Bugun biz Farg'ona viloyati Langar qishlog'ida Asliddin оптом chini qo'lasiga kelganmiz. Qo'zilar bor ekan, shularni hozir kelib yo'l yo'lakay video qilib ketinglar deyishdi, kelaverdik. Xo'p, videoni boshladik, video cho'zmaymiz, сразу shtugiga, narxiga o'ta qolamiz. Asliddin, nechta bitta? 60 taki. Soniga 60 ta. Qo'chqor soliq? 10 ta solig'i bor, 50 ta qo'chqori bor. 10 ta soliq, 50 tasi qo'chqor ekan. Oyliklariga keladigan bo'lsak, Oyiga aka shu 3 oylik atrofida. 2,5 oylikdan 3 oylikgacha. 2 oy, 2,5 oy, 3 oy ham to'g'ri qo'zilarda. Yemoq-ichmoqlari hamma yoqsinlar yana. Sinov bor. Hozir 3 ta sotilgan ekan, mana olib chiqishyapti mashinaga, Samarqandga, faqat vohaga ketyapti. Ha, Jizzaxga ketyapti. Jizzaxga. Xo'p, narxini ayting endi, video cho'zimiz, narxiga. Narxini aka 1 800 mingdan оптом ga qilib beramiz aka. Оптом iga 1 million 1 million 800. 800 mingdan, quloqlari butun. 10 ta olsachi? 100 ming plusiga tanlab olishaversin aka. 100 ming plus. Yoqqan qo'chqorni tanlab olishaversin. Bo'ldi. Qo'chqorlarni tanlab olaveradi 19. Ertaga yana 350 tasi kelyapti aka. Ertaga yana kelyapti ekan mana, qadrli do'stlar. Bemalol pastdagi raqamga aloqaga chiqib olasizlar. Qiziqqanlar, qo'zi ishqibozlari bo'lsa, 1 million 800 ming so'mdan. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Pastdagi raqamga qiziqqanlar aloqaga chiqib olasizlar. E'tiborlaringiz uchun rahmat, sog' bo'linglar.